Burbey kolyaskasi, stulchigi va manish karavotlarini ko'rgansizlar. Bugun sizlarga Burbey brendining elektron lyulkasini birgalikda obzorini qilamiz. Lyulkamizning menga eng yoqqan tarafi bu ramasi serebristay qilinganligi. Bu lyulkamizga juda ham chiroyli vid berib turibdi. Eng kerakli joyi bu ichi bo'ladi farzandinglarga. Ikkita cheti setishni bo'ladi va ikkita tepa qismi yopiq bo'ladi va o'zining komplektida matraslari ham chiqadi. Va onalarni o'ylagan holda yon tarafi to'liq pastga tushadi. Bemalol kravatinglarga yaqinlashtirib qo'yaverasizlar va kravatinglarni bo'yiga qarab bemalol baland past qilib ishlataverasizlar. Va lyulkamizning transportirovkasiga kelsak, juda ham qulay roliklari bor. Xonadan xonaga oson olib o'tirasizlar. Lyulkamizning komplektida lyulka xavfsiz turish uchun o'zining qo'shimcha remellari va yig'ib qo'yganinglardan keyin solib qo'ygan sumkasi bor. Отдельно farzandinglarning kiyimlarini joylashtirish uchun tegida kattagina korzinkalari ham bo'ladi o'zida. Endi lyulkamizni bitta ishlatib ko'ramiz. 4 ta knopkasi bor, 4 ta ham sensorli bo'ladi. Yoqib o'chirish uchun mo'ljallangan. Bu yerda 3 ta skorost belgilaydigan knopkasi, bu yerda muzikasi, bu yerda timer vaqt belgilab qo'ysanglar bo'ladi. Endi bu lyulkamizga bemalol farzandinglarni qo'yib qo'yib, ishinglarni qilsanglar bo'ladi. Lyulkamizning o'zi sekin aldalab farzandinglarni uxlatib qo'yadi. Endi hammaga qiziq bo'lgan joyi bu narxi bo'ladi. Narxini 2 million 200 ming so'm sotganmiz. Endi soni kam bo'lgani uchun 1 million 800 ming so'm skidkada qilib beramiz. Bizning do'konimizda hamma narsamiz sizlarning farzandinglarning qulayligi uchun bo'ladi. Hammadan do'konimizda kutib qolamiz. Obuna bo'lish esdan chiqmasin.